Men sanatoriyada shifokor bo'lib ishlayman. Sanatoriyamizga kelayotgan dam oluvchilar soni kamayganligi munosabati bilan o'z hisobimizdan ta'til oldik. Endi shu vaqtda men boshqa joyda to'liq stavkaga, ya'ni bir stavkaga ishga joylashsam bo'ladimi? O'zbekiston Respublikasi Mehnat kodeksining 150-moddasiga asosan har bir xodim ish beruvchi bilan kelishilgan holda o'z hisobidan ta'til olish huquqiga ega. Faqat bu ta'til muddati 12 oylik davr mobaynida 3 oy dan oshib ketmaslik kerak. O'z hisobingizdan ta'til oldingiz va bu vaqt mobaynida boshqa joyga ishga kirmoqchisiz. O'rindoshlik asosida ishlash tartibi to'g'risidagi nizomga asosan siz boshqa joyda ishlashingiz mumkin, lekin har bir xodim ushbu asosiy ish o'rnidan boshqa joyda yana yarim, ya'ni umumiy qilib olganda 1,5 stavka ishlash huquqiga ega. Ammo ushbu nizomning 7-bandida sog'liqni saqlash tizimi xodimlariga tatbiq etilmaydi deb belgilab o'tilgan. Shu qoidadan kelib chiqqan holda siz bemalol boshqa joyda 2 stavkagacha, hattoki 2 stavkani o'zini ham ishlash huquqiga egasiz.